Assalomu alaykum, hurmatli omlachilar. Gak Ayon S modelimiz oq, ya'ni jemchuk rangdagi modeli bitta qoldi. Bu elektromobilimiz 460 km yuradi, 136 ta ot kuchiga ega. Qiziquvchilar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. 380 va narigi tarafda 220 bo'ladi. Sizlarga salonda ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu rulimiz multirul. Kruz kontrollari bor. Endi shayba ko'rinishida bo'ladi parkovka. Bu yerda video assistent yo'q. Bagajligimiz. Bagajligimiz hajmi 500 litr. Ichida samoklika bo'ladi, naklika bo'ladi. Qiziquvchilar bo'lsa, bemalol 95-li 01 66 34 telefonlariga murojaat qilishlari mumkin. E'tiborlaringizga rahmat. Kanalga obuna bo'ling.